bismillahi vassalotu vassalom ala rasulillahi va ba'd. Juda yaxshi savol bo'libdi bu. Qadr kechasini qanday o'tkazishlik kerak? Qadr kechasida ibodat qilishlik kerak, qiyomda turishlik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man qoma laylatul qadri imanan va ihtisoban, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Kimki laylatul qadr kechasida Allohga iymon keltirib va savob umid qilib, agar roza namoz o'qiydigan bo'lsa, qoma degani namozda qiyomda tursa, uni gunohlari kechiriladi. Bizda mana shu noto'g'ri tushuncha borki, laylatul qadrda turdi degani uxlamadi degani deb kechasi bilan semichka choqib o'rtada ha ha hu hu hangiman qilib bittasi uxlab qolsa, sen laylatul qadring bo'lmadi, man uxlab qolding. U aytadi, uxlagani yo'q deydi. Man biza nima deb gaplashdik, eshitib ber qani deb bir-biriga tanbih berib, ya'ni bu semichka choqib chiqishligi, undan ko'ra uxlagani yaxshi edi, o'tirib kimdadir g'iybat qilib gaplashib o'tirgandan ko'ra uni ozroq ibodatga quvvat bo'ladi, uxlab olgani ham yaxshi bo'ladi. Lekin laylatul qadr degani, laylatul qadrda qilinadigan ish asosan qiyom. Qiyom degani namoz o'qishlik bo'ladi. Namoz o'qishlikda o'sha namoz iloji boricha ko'proq namoz o'qishligi, tasbih, tahlil, Allohga hamd aytishligi, ibodatlar, zikrlar bilan mashg'ul bo'lishligi, ba'zan bir iymoniy zikrlar, halqalar bo'lsa, yana ham iymonni oshirib bir o'sha pand nasihatlar bo'lsa, ozroqgina ya'ni bir kechasi bilan faqat dars qilib chiqish emas, yoki kechasi bilan suhbat qilib chiqishlik degani emas, kechasi bilan Qur'on o'qib chiqishlik degani emas, ko'proq namoz o'qishlik kerak bo'ladi bu kechada. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man qoma laylatul qadri imanan va ihtisoban." Kim laylatul qadr kechasida qiyomda tursa deganlar. Qiyom bu namozda bo'ladi. Namoz o'qisa degani, ya'ni namoz, nafil namozlarini, o'sha nafil namozini o'qishligi. Shuning uchun ham laylatul qadrda ko'proq masalan, ya'ni bu nasihat tarzida aytamanki, o'zicha masalan ba'zi bizni xosatan bizni xalqimizda o'zicha o'zi ibodat qilishlik qiyin. Ya'ni bu bir birimizga qo'shilib turtki bo'lib qilamiz ishlarni ko'pincha. O'sha uchun masalan yig'ilib, masalan bir odamlar yig'ilgan majlislar bo'lsa, masjidlardami yo bir boshqa yerdami, bir yig'ilib turib agar o'sha yerda bir yaxshi qori masalan namoz o'qib bersa, shuni orqasidan ibodatda bir halovatni topsa, shunday qilib jamoat bilan qilgani ham yaxshi. Ham xayoli ham bo'linmaydi, boshqaga ketmaydi. Ham o'sha yerda va'zlar bo'ladi, bir-biriga iymonlashadi, eslatadi, namoz o'qiydi. Mana bu yaxshi. Bu narsa yaxshi. Ammo agarda bir odam o'zini uyida masalan xoli qolgan paytda ibodatda lazzat topsa, bu eng afzali shu. Ya'ni o'zini uyida xoli qolganda, ya'ni hech bir xayolini bo'layotgan narsa qo'ymay. Keyin yana bitta nasihatlardan biri shu Laylatul Qadrda telefonni bir uyga tashlab ketish kerakmi? Telefonni quflab qo'yish kerakmi? Shundan qutulish kerak. Eng odamni hozirgi kunda toat ibodatni lazzatini ketkizayotgan narsalardan biri mana shu telefonlar. WhatsAppni qo'liga olib turib, dars paytida ham titkilab o'tiradi, zikr paytida ham titkilab o'tiradi. Hamma joyida qo'lda telefon. Hatto ovqat yeyishda ham titkilab o'tiradi odamlar. Namozda ham shu salom berishda bir tomonga salom berganda bitta qo'li cho'ntagiga kiradi, ikkinchi tomonga salom berganda o'zi cho'ntagidan chiqqan bo'ladi telefon. O'shanda birdan ochadi. Baribir ya'ni foydasiz, ko'p foydasiz narsalar. Mana shu bilan eng muborak kechani odam o'tkazib yuborib qo'yadi. Ya'ni odamni mashg'ul qilayotgan narsalarni uzish kerak shunda. Ko'proq o'ziga foyda bo'layotgan tomonini, namoz o'qishlik, suhbati soliha, ko'proq olim kishilar bilan birga bo'lishligi, o'shalardan bir nasihatlar eshitishligi va ibodatlarda ko'proq o'sha lazzat, nima qilsa lazzat topadi. Mana shu Alloh taologa xuddi Allohni ko'rganday ibodat qilishlikka harakat qilishligi mana bu ko'p foydali bo'ladi. Oysha radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan ekanlar. Ya'ni bu eng shu gap shu mavzuda eng foydalisi deb o'ylayman. Oysha onamiz Rasulullohdan so'radilarki, "Ey Rasululloh, men Laylatul Qadrda agar topib qolsam nima deb aytay?" deb aytganda Rasululloh aytlarki, "Sen aytganki, Allohumma innaka afuvun tuhibbul afva fa'fu anni." Ey Allohim, sen afu, ya'ni kechiruvchi zotsan. Kechirishni yaxshi ko'rasan. Meni kechirgin. Gunohlarimni kechirgindim, duo qilgin dedilar. Demak, mana shu duoni ko'paytirish kerak. Faqat bundan faqat shu duo emas, ya'ni boshqa duolar ham, ya'ni mana shu duoni ko'proq aytsinsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan Oysha onamizga o'rgatgan duolarni aytgan bo'ladi. Allohu a'lam.